Baho ber qo'yinglar. O TVda bitta to'sa xantasi o'tirish joylar, mana bu yog'i mana нормальный uy. Нормальный uy. Çok oğulları öndeydi. Bir de oturunca oldu. Ne diyeceğim? Minecraft sosu kirib ko'ramiz nimalar bor ekan. Qishlog'i ketib qoldi gapirmoqchi. Nima chiqmiyor? Kompot uyimiz. Meni uyim bu ham. Meni ismim bilmaydigan ismim Sardor. Sardor emas, Adham meni ismim. Sizlar bilan Adham. Ertalab 7 emas bu. Imid. Qani? Qani, qani? Bu qani? Qayerga ketdi? Qayerga ketdi? Qayerga ketdi? Qani, qani, qayerga ketdi? Qayerga ketdi? Житель. Urganingmi? Urganing bu. Pichoq bu. Gapirolmaydi. Burun. Bu portal qurib, portalda 24 soat qolmayman. Shu yerda, shu anoda 24 soat qolamiz. Shu anoda mer yuborib ko'ramiz. Mer yo'q bo'lsa kerak, shaharga ketib. Mer kreativ olmagan. Menda bu kreativ olmagan. Bitta bedrokli joyib beraylik. Oradan qilib. Oradan. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Nerede yürüyeceğim? O niyetini bozdu. Bedrockaston. Bedrock. Bedrock, Bedrock, Bedrock. Bitta kamon olaman. Bitta kamon kerak, keyin o'q kerak. Bo'sh ketadi. Ha? Ha? Chiqdingiz. Shunda anaqa ketib turib tualetga boraman deb keyin qayerga ketdik? Tualetga borib? Tualetga borib keyin qayerga keldik? Tualet shu yerga. Anamlar ayam telefon qildi. Ayam patqo'z ekan. Nima aytdi? Ha? Matni. Ko'rsatchi. Ha? Chiq, naqshni ko'rsatchi. Ani.